Barchamiz bahor faslini qish bo'yi orzu qilib kutamiz. Oilaviy hayotimizga oid ezgu ishlarni aynan shu fasl bilan bog'lagimiz keladi. Yaqinlarimizga bildiriladigan samimiy tilaklarimizning ham mazmun-mohiyatiga bahoriy istaklar singdiriladi. Boisi, bu faslning inson yuragiga orzu, quvvat, umid bag'ishlovchi qudrati bor. Bu uning yashilligida, unib o'sishida namoyon. Ammo elining donishmand momolari bahorning ilk kunlarida sumalak sayliga taraddudni boshlaydilar. Sumalakka intiq ko'ngillar, dahsar qozonlar boshida jam bo'lib, azaliy qadriyatlar og'ushida yashnab, yasharib ketgan kelinposhchalar esa ishga shaylanadilar. Mart oyining ilk kunlaridanoq Mang'it shahrining Do'stlik mahallasida boshlangan sumalak sayli mahalladan mahallaga o'tib, uzoq vaqt davom etdi. 13 mart kuni chordaralik onaxonlar ham jam bo'lishib, dahsar qozonlarga olov qalashdi. Shu kuni katta umid, ezgu niyatlar bilan bug'doy undirgan onaxon Gulandom ena yangi Boyeva va onaxonning umr yo'ldoshi Rahmatulla og'alar mahallaning chaqqon, Saramjon sarishta kelinlarini sumalak sayliga chorlashdi. Mahallaning piru badavlat onaxoni 80 yoshli Momojon enaning fotihasi bilan jamul jamlikda bu taomning tadorigi boshlab yuborildi. Bugun Chordara mahallasining Chordara ko'chasida katta bayram, katta tantana. Butun ko'chamiz bilan ahillikda Navruz bayrami, ya'ni sumalak sayli qilyapmiz. Buna kelinlarimiz, onaxonlarimiz katta hissa qo'shdilar. Hammangizni, butun amudaryoqlarni Navruzi olam bilan tabriklayman. Fotihadan so'ng qozon tagiga olov qalandi. Bir-biridan chaqqon va orasida kelinlar bug'doy maysalarini kelida tuydilar. Rahmatulla og'a boshchiligida yigitlar peshma-pesh o'tin yorib, kelinlarga ko'makdosh bo'ldilar. Gurillab yonayotgan olov taftida qaynagan qozon yuzasi avval oppoq ko'piklandi, so'ng tiniqlashdi. Qaynagani sari yuzi ochilishib borayotgan sumalak to'la qozonni kavlayotgan kelin va qizlarning quvonchi yanada ortdi. Sumalak sayli bahona chordaralik onaxonlar, kelin va qizaloqlar jajj bolajonlar yayradilar. Chillak, qocharmon, chekmachak kabi xalq o'yinlari qizigandan qizdi. Biri o'lan aytgan, biri lapar kuylab yosh yalanglarni o'yinga chorlagan lahzalar bahorning o'ziga xos jilvalariga, sumalakning xushbo'yi va kurtak yozayotgan dov-daraxtlarning maysalarining ajib iforiga qorishib ketadi. Chordaralik onaxonlar bosh bo'lgan sumalak sayli ana shunday totli lahzalarga boy bo'ldi. Chor atrofga xushbo'y taratib pishgan sumalak dasturxonlarga totilmasdan avval mahallaning eng keksa onaxoni Momojon enaga qo'ni-qo'shnilarga tortiq qilindi. Sumalak barchaga yetdi, shirin ta'mi bolajonlarga quvonch bag'ishladi. Ko'ngillarni birlashtirgan sumalak sayli chordaraliklar qalbida bobo meros urf-odat va an'analarga nisbatan cheksiz mehr uyg'otdi.